Sovetlarning mustaqillikdan oldin bunday yengilliklar yo'q edi. Hozir fermer bo'lgan tender asosida yerlar tushganimizga yengilliklar mana Volga degan mashina berdi. Rossiya Federatsiyasidan kelyapti. Bu mashinalar juda qattiq mashina ekan. Dalaga ham, dashtga ham bo'lib ketaverar ekan. Endi yengilliklar shuncha bo'ladi-da. Yana nima qilsin? Ha, mana signallari ham bor buning. Ishlamaydi ekan, hozir keyinroq ishlaydi. Ha, jonboshiga ekan mana. O'lam, ha, o'yam ishlamar ekan. Endi uka, bizlar bobo bo'lib qolgan. Bizlarga shunday mashinalar bir tayoqday mashina bo'lishi kerak. Oldin bunday yengilliklarni biz o'zi asli ko'rganimiz yo'q. Buni lavlavoylari ham 100% tonirovka. Disklar saka, lekin pulda kaka. Ishlasa yo'q, ishlasa yo'q. Shunday bo'lgan bilan bizga yengilliklar daxuya. Endi Shenajon bu mashinani biz haydab daxuya yerga bordi. Yengilliklar ko'p. Agar shunday ketaversak, fermer bo'lib ketaversak, bundan ham ko'p. Mana uylar quramiz, Xudo xolasa. Ko'rdilaringmi? Endi qo'saq deb ko'rmaysan, o'chiring.